sifatida Chiroqchi tumanida qilinayotgan yordamning bir bo'lagi sifatida uy joylarda ta'mirlar, buta ta'mirlar bo'lganligini inobatga olib, ayollar maktabida yuritilgan xotin-qizlarimizni hurmatli prezidentimiz tomonidan beriladigan ajdodlarga olib, uy sharoitlarimiz yaxshi bo'lsin deb aytamiz. Bosqichma-bosqich muammolar hal etilib kelindi. Eng yaxshi sifatida uy-joyini ta'mirlashga muhtoj bo'lgan, nogironligi mavjud bo'lgan og'ir ijtimoiy ahvoldagi 22 nafar xotin-qizlarimizga Saховат va кўмак жамғармасидан маблағ ajratildi va to'liq 22 opa-singillar yordam qilindi. Nogironligi mavjud